Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan sayt haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat beraman, chunki bu bugungi saytimiz vabshe bomba sayt bo'ladi do'stlar. Kuniga 50 dollardan 1000 dollargacha pul ishlasangiz bo'ladi. Lahatron degan joyi yo'q. Ko'pchilik bilsa ham kerak, xabari bo'lsa kerak. Bu saytdan, xo'p, hozir kiramiz qaraylar. Bu saytdan o'zim foydalanib ko'rdim. Obunachilar maslahat bergandi. Foydalandim va pulni uzkartga ham yechib oldim. Uzog'i bilan 1 soatda do'stlar 108 000 so'm ishlab oldim. Ya'ni 10 dollar. Hozir sizlar bilan shuni bir tartibda ko'rib chiqamiz, qaraylar. Miramex, ya'ni shu sayt orqali registratsiya qilasizlar. Bu saytning ssilkasini sizlarga opisaniyada qoldirib ketaman do'stlar. Ya'ni Telegram hamkorlarimiz bor, bizni do'stlarimiz, ya'ni shularda lichkasini Telegram lichkasini ham opisaniyada qoldirib ketaman. Bog'lansanglar, registratsiyada qanaqa muammo bo'ladi, barchasini sizlarga tushuntirib beraman. Mana men registratsiyadan o'tganman, ko'ryapsizlar. Hisobimda 0.0009, ya'ni men pulni yechib bo'ldim do'stlar. Chunki mana chiqarib olingan joyga kiradigan bo'lsak, qaraylar, men 10 dollarni yechib oldim mana. Soat vaqtlarigacha ko'rsatib turibdi. 10 dollar Uzcard'ga borib tushdi do'stlar. Uni ham oxirida ko'rsatib o'taman. Sizlarga ssilka ko'rsataman, ya'ni Telegram lichkani shu do'stim, ya'ni Telegramdagi hamkorlarimizga bog'lanasizlar. Sizlarga qanaqa registratsiya qilishdan tortib, sinulya Uzcard'gacha pul yechishingizgacha yo'l ko'rsatib boradi. Bu o'yinda qanaqa o'ynashingiz kerakligini ham o'zlari ko'rsatadi do'stlar. Xo'p, ko'ryapsizlar, bu Binance birja, ya'ni o'sish kamayish tartibiga qarab tajribali o'yinchilarimiz bo'ladigan bo'lsa, ya'ni kimdadir agar tajriba bo'ladigan bo'lsa, bu sayt haqida umuman olganda 1000 dollargacha ishlash muammo emas ekan. Yana shuni ham eslatib o'taman, sizlar kirganingizda registratsiya qilib kirganingizdan keyin sizlarga shunday 9 dollar beriladi, ya'ni shu Telegramdagi hamkorlarimizga bog'lansanglar, albatta 9 dollar shunday kirganingizga tashlab beriladi do'stlar. Bu degani 90 000, ya'ni 100 000 ga yaqin pul sizlar registratsiya qilganingizlar uchun. Keyin uni 10 dollar qilganingizdan keyin yechishingiz mumkin. Bu yerda ya'ni yechish mumkin bo'lgan summa minimum 10 dollar do'stlar. Shuni ham eslatib o'taman, qaraylar. Xo'p, chiqarib olishga kiradigan bo'lsak, qaraylar. Mana bu joyda ko'rsatyapti, mana eng kam 10, ko'pi bilan 20 000 dollargacha, tushunyapsizmi? 10 dollardan 20 000 dollargacha yechsangiz bo'ladi. Вообще bomba sayt. Xo'p, ko'pchilik obunachilarimiz talabiga binoan chiqaryapmiz bu saytda, chunki ko'pchilik so'rayotdi, ko'proq pul ishlaydigan sayt yoki o'yinlardan chiqaring deb. Mana bir kunda 10 dollardan 1000 dollargacha ishlasangiz bo'ladi. Agar 10 dollar bo'lganda yechib olsanglar, mana menga o'xshab, masalan, men sizlarga ko'rsatish uchun yechib oldim bu pulni. O'zi 10 dollarni ko'paytirib, masalan, 20 dollar qilib, keyin 10 dollar yechib, 10 dollar oborotga olib qolib, shu tariqa o'ynash kerak o'zi aslida. Pulni ko'paytirmoqchi bo'lsanglar, ko'pchilik esa 1000 dollarga chiqarib, keyin 500-700 dollarni yechadi, qolganini oborotga olib qoladi. Shu tariqa o'ynaydi do'stlar. Umuman olganda umuman qiyin emas. Sizlarga tushishga pul qo'yasizlarmi yoki ko'tarilishiga pul qo'yasizlarmi, buning barchasini Telegram hamkor kanalimizdagi adminlar sizlarga yordam beradi. 100% ishlaydigan taktika beradi sizlarga. Yutqazmaysizlar. Agar yutqazib qo'ygan taqdiringizda ham sizlarga pulingizni yana qaytarib beradi do'stlar. Bu saytimizdan pulni yechish uchun sizlarga Binance ilovasi kerak bo'ladi. Mana Binance, ko'ryapsizlarmi? Shunga kiradigan bo'lsak, bu yerda men mana pul yechganimni ham ko'rsatib turibdi, qarayapsizlarmi? Xo'p, 108 000, ya'ni 9 dollar va 95 sent bizda. 108.464 so'mga to'g'ri kelgan. Mana yechib oldim men uni plastik kartamga, Uzcard'ga borib tushdi do'stlar. Uzcard'ga yechgunimgacha, mana pastida ko'ryapsizlar, sposob oplati Uzcard deb turibdi. Uzcard'ga yechgunimgacha bo'lganini Telegram Telegramdagi hamkorlarimiz barchasini yo'lini o'rgatib turdi do'stlar. Sizlarga ham xuddi shunday yordam beradi. Kirganingizga 9 dollar cho'tingizga tashab beradi va uni ko'paytirishingizgacha yordam beradi. O'zingizdan tajribalar yetarli bo'lgandan keyin bemalol ularni yordamsiz o'ynashingiz mumkin, lekin ungacha albatta ularni fikrini inobatga olib, ular bilan birga ishlasanglar, sizlardagi 9 dollar 1000 dollargacha boradi do'stlar. Yarim soat, uzoq bilan 1 soat vaqtim ketdi mana uni
registratsiya qilish verifikatsiyalardan o'tish uchun. Lekin menga shu 1 soat, 2 soatga masalan 2 soat vaqtingiz ketsa ham arziydi menimcha 1.8 ming so'm pul. Umuman olganda. Вообще bomba sayt ekan do'stlar. Kiramiz, foydalanamiz. Albatta opsiyadagi Telegram lichkasini tashlab ketaman. Telegramdagi hamkor do'stimizni bog'lanasizlar. O'zi nima qilish kerak barchasini ko'rsatadi. Telegramda mana shu Meromex saytini silkasini ham tashlab o'taman. Shu silka orqali registratsiya qilasizlar. Agar registratsiyada qanaqadir muammolar chiqadigan bo'lsa, shu silkan tagida, ya'ni Telegram hamkorimizning lichkasini ham silkasini tashlab ketaman. Bemalol bog'lanib, savollar bo'lsa, so'rashinglar mumkin. Hamma qadamlarni o'zlari o'rgatib turadi, do'stlar. Hop, mana pulni yechganimizni ham ko'rsatdik. Mana qay tartibda yechganmiz, mana xullas prodday kupit shunaqa joylar bo'ladi. Mana perevod tugmasiga kirib yechasizlar. Undan oldin qiladigan ishlaring bor. Shu ishlarni sizlar Telegramdagi hamkor do'stlarimizdan bemalol so'rab bilishinglar mumkin, do'stlar. Sizlarga referalni kod, hammasini, verifikatsiya qanday qilinadi, mana birjadan ham kirganingizda sizlardan verifikatsiya so'raydi. Shularning barchasini qanaqa o'tish kerakligini barchasini ko'rsatib berishadi. Hech qanaqa Lahatron degan joyi yo'q. Lahatron degan do'stlarimiz ham bo'ladi baribir, negativlar bo'lmasa, umuman tanqid bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi deydi-ku. Lahatron deganlar Lahatron deb qolib ketaveradi do'stlar. Sizlar kiringlar, foydalaninglar, pulni yechinglar. Faqat pulni yechishdan oldin ozgina oboratga olib qo'yinglar do'stlar, chunki oboratlarga pul qolmasa, masalan menikida ko'ryapsizlar, masalan pul qolmagan, hozir ko'ramiz sizga. Mana bu pulni tikib bo'lmaydi uji, chunki bu juda ham mayda pul. Kamida 10 sent, kamida 20 sent pul bo'lish kerak hisoblanadi. Shuning uchun yechishdan oldin 10 dollarda albatta 20 yoki 30 qilgandan keyin 10 dollarni ishonmasangiz yechib ko'rishingiz mumkin. Undan keyin qolgan oboratni ko'paytiraverasizlar. Agar Telegram kanalimizdagi lichkaga bog'lana olmasanglar, o'zimga murojaat qilsanglar ham bo'ladi. Bu sayt orqali pul ishlayotganlar juda ham ko'p. Shular bilan birgalikda o'rganib borasizlar. Bir kunda bemalol 50 dollargacha yetsanglar bo'ladi. Faqat ozgina tajriba orttirgandan keyin, do'stlar. Xo'p, вообще bomba sayt ekan. Xo'p, bu videomiz yoqqan bo'lsa, do'stlar, videomizga like bosib, kanalimizga yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yamiz. Вообще bomba video bo'ldi, do'stlar. Storiyasi ham turadi, qaranglar, yutqizgan, yutgan, mana yutganlarim yashilda, yutqizganlarim qizilda. Xo'p, mana ko'ryapsizlar. Xo'p, mana oxirgisiga kiradigan bo'lsak, mana 3 sentdan 5 sent yutib olganman, masalan. Bu kamroqlari, masalan, bu yerda mana 90 sentdan 1 dollar 75 sent yutganman, ko'ryapsizlar. Bu degan 90 sentingiz 10 ming bo'lgan taqdirda ham men hozir 180 ming yutib oldim. 18 ming yutib oldim. 10 mingda 18 ming qildim degan. Xo'p, mana undan oldingisini ko'ramiz, qaranglar. Mana bu yerda ham 9 sent tikib 17 sent olganman. Mana bundan tashqari yana bittasi bor. Mana 1 dollarga 1 dollar 95 sent beryapti, ya'ni 11 ming tikkan bo'lsam, menga 20 ming pul qaytaryapti, ko'ryapsizlarmi? Sizlarda oboratlarda qancha pul ko'p bo'lsa, shuncha qo'rqmasdan ko'proq pul tikishingiz mumkin. Bularning hammasini yo'l yorug'ini yana bir marta eslatib o'taman, Telegramdagi hamkorlarimizdan so'raysizlar. Chunki ularda anchagina tajribasi bor. Menga 9 dollar tashab berishdi va uni 10 mintga qolmasdan 10 dollar qildim, do'stlar. Ya'ni ularni maslahati bilan. Sizlar ham shularni maslahatidan chiqmasdan ish ko'rsanglar, albatta pulingiz yana ham ko'payadi. Вообще bomba sayt ekan, do'stlar, foydalaninglar. Pulni yechib ham ko'rdim. Albatta video chiqargandan keyin sizlar pulni yechish joyini ko'rsating yoki pulni o'zingiz ham yeching deysizlar. Shuning uchun mana pulni ham yechib ko'rdik, do'stlar. Uzkartimga kelib tushdi, uni ham ko'rsatdim. Foydalanamiz. Videoga esa like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Hammaga omad. Foydalaninglar.